O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2020 yil 27 oktyabrdagi PF 6096 sonli farmonida davlat ishtirokidagi korxonalarni isloq qilishni jadallashtirish hamda davlat aktivlarini xususiylashtirishga oid chora-tadbirlar yuzasidan Davlat aktivlarini boshqarish agentligi Surxondaryo viloyat hududiy boshqarmasi tomonidan Bosh vazir qabulxonasida tashkil etilgan korxonalarni sog'lomlashtirish va xususiylashtirish klinikasida davlat aktivlarini xususiylashtirish jarayonlari, imkoniyatlar, yangiliklar va asosiy yo'nalishlar mavzusida matbuot anjumani o'tkazildi. Korxonalarni sog'lomlashtirish va xususiylashtirish klinikasi 2021 yilda o'z oldiga qanday maqsad vazifalarni qo'ydi? Bizda shunday narsa rejalashtirilgan, tumanlarda, tuman shaharlarda tashkil etilgan klinikalarda onlayn muloqotni tashkil etish. Ya'ni tumanlarga kelayotgan olis hududlardan tushayotgan murojaat bizga shaharda sentrga kelishga muammo bo'lishi mumkin. Onlayn muloqot tashkil qilsak, mana shu yerda mana shu klinikaning o'zidan turib, tegishli mutaxassislar tumanlardan, olis hududlardan shu tumanda o'zida klinikadan turib, onlayn video muloqot orqali shu javob berishni tashkil qilamiz. 6096 sonli prezident farmoniga ko'ra 2021 yilda sotilishi belgilangan davlat aktivlarini belgilangan tartibda to'liq savdoga chiqarib, ularni shu belgilangan tartibda xususiy investorlarga sotish, uni obyektni o'zini egasini topib, undan samarali foydalanishni yo'lga qo'yish rejalashtirilgan. To'liq ma'lumotlar mujassamlashgan infokiosk bu viloyatdagi barcha savdoga chiqariladigan, savdoga chiqarish belgilangan davlat aktivlari bo'sh turgan obyektlar to'g'risida ma'lumotlar ro'yxati shakllantirilgan. Bu yerda misol uchun siz davlat obyektini sotib olmoqchi bo'lsangiz, ko'rasiz obyektni rasmini, narxini, uni kvadrat metrini, suv, gazga ulanganmi yo'qmi. Siz mana shu klinikaga obyekt sotib, agar bo'sh turgan davlat obyektini sotib olmoqchi bo'lsangiz, siz borib bu obyektni ko'rishingiz shart emas. Borishingiz shart emas. Misol uchun Boysun tumanida bir chekka toqqa sotilayotgan obyektni siz borib joyga ko'rishingiz shart emas. Geolokatsiya bilan to'liq qanday joylashgan, oldida nima bor, maktab bormi, gazga ulanganmi, suvga ulanganmi, yo'ldan necha metr uzoqlikda joylashgan, to'liq obyekt to'g'risida ma'lumotlar mujassamlashgan. Shu yerdan kirib tushuntirib beramiz. Kvadrat metri qancha, nima maqsadda foydalansangiz bo'ladi, bu bo'yicha to'liq ma'lumotni shu yerdan olasiz. Bu shu maqsadda tashkil qilingan infokiosk. 2020 yilda boshqarma tomonidan 18 ta davlat mulki bo'sh turgani aniqlanib, hududiy boshqarma balansiga olindi. Shu bilan birgalikda 20 ta davlat mulki bo'lgan tashkilotlarda kelgusida samarali foydalanish bo'yicha chora-tadbirlar belgilandi. Shu bilan birgalikda bo'sh turgan 40 ta davlat mulki obyektlari kelgusida ijaraga berish bo'yicha ijara auksionga chiqarildi. Hamda 24 gektar 7 ta davlat mulkida bo'sh turgan yerlar aniqlandi. Hamda bular kelgusida tadbirkorlarga sotish maqsadida kadastr boshqarmalariga o'tkazib berildi. Bundan tashqari boshqarmamiz tomonidan 2020 yilda 824 ta davlat obyekti ijaraga berilgan bo'lib, bundan 3 milliard so'm byudjetga o'ndirildi ijara to'lovi. Shu bilan birgalikda hozirgi kunda boshqarmamizning nizomiga asosan oldin faqat davlat mulklarini ijaraga bergan bo'lsak, hozirgi kunda ularning roziligiga asosan davlat mulki bo'lgan obyektlarni hamda xususiy korxonalarning egalarining obyektlarini kelgusida ijaraga berishimiz mumkin.